Qo'l bola mototsikl. Tormozi yo'qmi, tormoz bosmaysizmi? Tormoz yo'q-ku. Voy nega? Ha, sinfdoshim. Qalay? Rostim. Ha. Gap yo'q. Umrbay. Qalay? Motorlarni qaranglar, gap yo'q. Asad. Nimadan yasagansizlar buni? Lifan motor. Lifandan. Uralning bagi, Lifan mototsiklning ramasi, Lifanning motori, Lifanning amortizatori. Bu yerda Lifanning to'rtta nimasi bor? Мостик i bor. Ballonlari. Ballonni qarang, Gaz 66 gaz 66 balloni. Bochkadan yasalgan bu nima? Gaz 66 bu Kamazniki. Voy, gap yo'q. Qo'ldan Yorib olishibdi lekin bor. Ortida Maza qilib. Qani bitta chiqib ko'raylik. Hop! Gap yo'q. Yomon ekan. Mototsikl haydab ko'rdingmi, haydaysizmi? Bitta haydaylik. Qattan zavod qilib. Tormoz yo'q. Tormoz yo'qmi? Gaz qani? Gaz, сцепление, Bu gazmi bu? Tormoz, ha, сцепление si. Скорость to'manga qarab edi. Oldiga bitta bos bo'ldi. Asta asta sekin. Mashinani nimasini yuborganda скорость Скорость dan chiqarish kerak. Ha, сцепление ni bosib turib, скорость uradi. Ta'min bosib bo'ldi. Сцепление qisib tur, qisib tur, сцепление qisib. Qisdim. Ozgina gaz berib, скорость ga tashlang endi. Скорость asta sekin yuboringda gazni, gaz berib, gaz bering. Ha, bo'ldi. O'xshamadi. O'xshamadi lekin. Xudo skuter haydaymiz. Aka omadinglar bersin.